Assalomu alaykum. Zubr 1105 mini traktorlarimiz kelgan. 4 xil rangi mavjud. Apelsin svet, qizil svet, qora svet variantlari kelgan. Ko'rishingiz mumkin. Жаткалар установка qilganmiz. 4 xil rangi mavjud. Ko'k rangi ham mavjud. Ko'rishingiz mumkin. Qizil rangi, apelsin svet и qora ranglari mavjud, ko'k rangi ham mavjud, hozir yig'ilmagan. Bunga жаткалар установка qilganmiz. Xudo xolasa bez переделка, svarkasiz xudo xolasa chiroyli qilib установка qilib bera olamiz traktorlarimizga. 1105 mini traktorlarimizga жаткаlarimiz ham установка qilib bera olamiz. Svarkasiz, как заводской holatda tushadi. Narxlariga keladigan bo'lsak, 1105 mini traktorimiz 2 korpus plugi, frezasi bilan aksiya narxda qo'yganmiz. Aksiyamiz Qurbon hayitigacha davom etadi. Shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz 27 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Skladimiz Toshkentda, Sobirahim, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08.